Hi, this is a photo of my family. Bu oilamning surati. Bu oilamning surati. Bu oilamning surati. Hi, we took this photo at my sister's wedding. Bu suratni singlimning to'yida olganmiz. Bu suratni singlimning to'yida olganmiz. Bu suratni singlimning to'yida olganmiz. My sister's name is Farida. Her husband's name is Jasur. Singlimning ismi Farida, erining ismi Jasur. Singlimning ismi Farida, erining ismi Jasur. Singlimning ismi Farida, erining ismi Jasur. In the photo, there is also my cousin Alisher and his wife Rano. Suratda yana amakivachcham Alisher va uning xotini Ra'no ham bor. Suratda yana amakivachcham Alisher va uning xotini Ra'no ham bor. Suratda yana amakivachcham Alisher va uning xotini Ra'no ham bor. Ziyad and Laylo are their children. Ziyod va Laylo ularning farzandlari. Ziyod va Laylo ularning farzandlari. Ziyod va Laylo ularning farzandlari. Ravshan and Zilola are my children. Ravshan va Zilola mening farzandlarim. Ravshan va Zilola mening farzandlarim. Ravshan va Zilola mening farzandlarim. In this photo, there is also my friend Kahramon. Bu suratda yana mening do'stim Qahramon ham bor. Bu suratda yana mening do'stim Qahramon ham bor. Bu suratda yana mening do'stim Qahramon ham bor. Bu oilamning surati. Bu suratni singlimning to'yida olganmiz. Singlimning ismi Farida, erining ismi Jasur. Suratda yana amakivachcham Alisher va uning xotini Ra'no ham bor. Ziyod va Laylo ularning farzandlari. Ravshan va Zilola mening farzandlarim. Bu suratda yana mening do'stim Qahramon ham bor.